kechki ovqatga nima yeysiz deb so'rabsiz, mana kechki ovqatga. Tushlikka, obedga nima yeyishimni ko'rsatgandim oldingi lavhada. Qarang, oldiniga man bir stakan bananni blenderdan chiqarilganini ichoraman. Oradan 15 minut, 10 minut o'tib, keyin bularni yeyman. Sababi inson organizmi birinchi navbatda mana shunday sharbatni tabiiy mevali yoki qandaydir ovqat bo'lmagan sabzavotli nimanidir iste'mol qilsa, organizm onu darrov o'ziga singdirib oladi-da, to'yish hissiyoti tezroq keladi. Agar bularni yeb keyin buni ichsam, tez hazm bo'lib ketadi-da, tushunasizmi? Hamda to'ydim degan hissiyot birgalikda yesangiz tez kelmaydi. Shuning uchun oldiniga 10 minut oldin buni yeyishdan oldin mana buni ichib qo'yaman. Keyin qarab turing. Bular nimalar? Svejiy balg'ar qalampiri, keyin ichida guruchi bor bo'lgan golubchi, ikkita oddiy yupqagina xamirdan bo'lgan ichi tuxum, xorazmcha ovqatni mana shu shakli tuxumbarak deb aytiladi. Ikkita yupqagina kusok sir, pishloq, 3dan 1 bo'lak pomidor, oddiy pomidor, keyin ko'k choy. Kechki payt qora choy ichilsa uyqu kelmay yuradi, shuning uchun ko'k choy. Bular yeb bo'lganimdan keyin oradan 10 minut, 15 minut o'tganidan keyin sekin maydalab ko'k choy ichib yuboraman. Tushundingizmi? Bular hammasi menga quvvat, energiya berishga yetadi. Chunki men yashash uchun, faoliyat yuritish uchun, miyam ishlashi uchun, organizm ishlashi uchun kerakli bo'lgan ovqatni yeyman. To'yib bo'kib yemayman. Chunki hayotim meni yeyish uchun emas, yashash uchun yeyman. Yeyish uchun yashayotganim yo'q. To'yishim shart emas. Muhimi kaloriyasi bor bo'lgan, energiya beradigan masalliqlar. Bu ovqat sizga ma'qul kelmasligi mumkin. Ammo lekin menga yoqadi. Menga yoqadi. Menga ma'qul kelganligi uchun shuni iste'mol qilaman kechki ovqatga. Oldingi abitda ham lavha qo'yganimda non qani degan. Nima u non? Non yemayman. Uglevod yetarli darajada mana bunda kechki ovqatga. Bu ertangi abitgacha beradigan uglevodni kuchini beradi. Mana shuni yupqaligi. Tushunasizmi? Non kerak emas. Shundoq ham yetgan mahsulotlar ichida kerakli darajada uglevod bo'ladi. Qanchalik kam non iste'mol qilsangiz, shunchalik sizni tanangiz, organizmingiz yosharishda davom qiladi. Nonni butunlay to'xtating deyotganim yo'q. Mana kaftingiz yarim kosog'i bo'ldi. Shu yetadi 1-24 soat sizga nonni kuchini berishga. Oshqozonni sekin-sekin-sekin kichratib, keyin butunlay nonni to'xtatib, faqat goh-gohida yeb tursangiz bo'ladi. Qani hurmatli tinglovchi, shu tarzda o'zim yeydigan taomlari sizlar bilan har kuni bo'lashib ketaveraymi, chiqarib turaymi sizlarga? Keyin bugun siz nima yedingiz o'zi? Shularni kommentariyaga yozib qoldiring. Menimcha sizlar ham to'g'ri ovqatlanishni boshlab yubordingiz.